Boshladik. Men Mahkam Akmal Yunusobod tumanda turaman. Hozir bir oy bo'lib qoldi. Litseyga qatnayapmiz. Bunaqa yaxshi, oldiga qaraganda ko'zlarim ham yaxshi bo'lib qoldi. Oldin gandiraklardim, ular yo'q bo'lib ketdi, xudo xohlasa. Yaxshi. Uyqular yaxshi emas edi. Uyqular yaxshi emas edi, hozir yaxshi. Yurganda ravon yuryapsiz, unaqa gandiraklar yo'q, bosh aylanishlar yo'q. Gandiraklar, bosh aylanish yo'q, Allohga shukr, yaxshi. Quvvatda ham ancha o'ziga kelib qoldingiz. Xudo xohlasa. Mana shu o'ng taraf zararlangan ko'z ham ancha ko'ryapti. Shu yarmida. Boshida esingizda bo'lsa, nariyoqqa tortib o'ynab turardi-ku. Butunlay ko'rmayotdi kelganingizda. Yana nima o'zgarishlar bo'lyapti? Shu yurish mendan keyin o'zgarishlar yaxshi, baraka toping. Alloh shifo kamol bersin. Hammamizga. Aytganingiz kelsin, salomat bo'ling. Qo'l ko'zi dard ko'rmasin, yaxshi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Allohimga behisob beadad shukronalar bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.